Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Parfiz Karimov va siz Voydot kanalini tomosha qilmoqdasiz. 11-aprel kuni kechqurun Brent neftning narxi 2014-yilning noyabrdan buyon birinchi marta 1 barrel uchun 73 dollarga yetdi. Bu voqea fonida AQSh tomonidan rossiyalik oligarxlar, amaldorlar va top menejerlarga nisbatan kiritilgan sanksiyalar sabab yuzaga kelgan holat rublning pasayishini to'xtatdi. Chorshanba kuni kechqurun rubl qiymati pastligicha qolmoqda. Biroq neft narxi oshishi natijasida yuzaga kelgan voqea sabab u haddan tashqari pasayib ketish xavfidan yiroqlashdi, deyiladi agentlikda. Moskva vaqti bilan soat 19:45 da Brent nefti London ICE birjasida 1 barrel uchun 72.7 dollarni tashkil qildi. Dollar kursi esa 62.151 rubl. Euro kursi esa 77.136 rubl deya qayd qilindi. 11 aprel kuni kunduzi AQSh prezidenti Donald Trampning Suriyaga hujum qilish niyatidan so'ng dollar 2016-yilning 31 noyabrdan buyon birinchi marta 65 rubl ko'rsatkichidan oshdi. Yevro esa 2016-yilning 10 martdan maksimumgacha 80.15 rublgacha ko'tarildi. Videoroligimiz sizga yoqgan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.